Alo. Assalomu alaykum, aka. Ha, Shabnam, qalaysan? Shundoq kamerani qarab bering. Xadicha ko'chaga chiqqanmi, yo'qmi, shuni bilmayapmiz. Yo'qolib qoldi. Qayoqqa yo'qoladi? Uyda yo'qmish. Uydami, qayerdadir bilmayman. Xullas ko'chaga chiqdimi? Kamerani qarab bering, aka. Bitta bolaga eplab qarolmaysanlarmi? Iltimos, qarab bering kamerani chiqqanmi, yo'qmi? Bo'pti. Ha, bo'ldi. Bu narsani o'z oyim anchadan beri kutib turibdilar. Syurpriz bo'ladi. Bo'pti, xo'p. O, iflos. Sen o'g'irladingmi Xadichani? A? Iflos, agar seni qo'ling bo'lsa, kallangni olaman, tushundingmi? Nima deyapsiz? Qanaqa Xadicha? Xadichani kim o'g'irlaydi? Yo'qoldimi Xadicha? O, iflos, menga o'yin qilma. Artistlik qilma menga, tushundingmi? Agar qo'ling bo'lsa, kallangni olaman, tushundingmi? Agar bola yo'qolgan bo'lsa bor-ku, hech qaysisini tinch qo'ymayman, tushundingmi? Sansirama, tushundingmi? Xadicha yo'qoldimi? Bor narsalaringni yig'ishtir, ketamiz. Qaytarib aytaman, agar seni qo'ling bo'lsa, kallangni olaman, tushundingmi? Oyog'imni tagida o'p, patsan. O'ralashma. Xadicha yo'qolibdimi?